Mana yana xalatimiz judayam chiroyli. Фиолетовый rangda, baqlajon rangida. Marg'uba, bu sizni zakazingiz. Bu razmerlari XL, 2XL, 3XL razmerlari bor. Narxi 650 ming so'm. Esratash xalatlari Turkiyadan. Yengi uzunroq, 3/4 dan uzunroq, bo'yni ozgina yopiq, узор qo'yilgan, yengi bilan bir xil qilib, ham tagida ham, oldi tarafida ham xuddi shunday узор qo'yilgan. Rosayam chiroyli, mazza qilib kiyasizlar, kelinglar, kutib qolaman. 3XL bir dona razmer, bir seriya kelgan bu fasondan. Bu rangdan demoqchiman. Bu fasondan yana 5 xil rangi bor. 6 xil, 5 xil emas, 6 xil rangi bor. Kelaverasizlar. Uyda savdo qilyapman. Telefon nomeri 93 547 84 78. Maydon Market Orientir, Maydon mahallasida. Telefon qiling, tushuntiraman adresimni. Uyda savdo qilyapman. Kutaman.